Dünyaga mashhur klinik psixolog Jordan Peterson jurnalist Piers Morgan bilan suhbatda Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo bilan uchrashuv haqida gapirdi. Petersonning so'zlariga ko'ra 37 yoshli portugaliyalik unga yordam so'rab murojaat qilgan. Cristiano meni o'z uyiga taklif qildi dedi Peterson. Bir necha oy oldin uning hayotida muammolar bor edi va uning do'sti unga videolarimni yubordi. Keyin Ronaldo mening kitoblarimdan birini o'qib chiqdi va men bilan gaplashmoqchi bo'ldi. Men uning oldiga keldim va biz 2 soatcha suhbatlashdik. Cristiano menga doimiy yaxshi holatda bo'lish uchun foydalanadigan barcha jihozlarini ko'rsatdi. Biz asosan uning kelajakda nimalarni xohlayotgani va u duch kelayotgan ba'zi qiyinchiliklar haqida gaplashdik. Cristianoning muxlislari Petersonning so'zlariga xavotir bilan munosabatda bo'lishdi. Endi ular o'zlarining kumirlari depressiyadan aziyat chekayotganini taxmin qilishmoqda. Twitterda Ronaldo tushkunlikka tushdi degan ko'plab postlar mavjud. Cristiano Ronaldo tushkunlikka tushdi va bu o'zini namoyon qila boshladi. U hayotidagi eng yaxshi daqiqalarini boshdan kechirmayapti. Men unga salomatlik tilayman. Hayot futbolchilik karyerasidan muhimroqdir. Jordan Peterson nima uchun Cristiano Ronaldo uni suhbatga taklif qilganini tushuntirdi. U tushkunlikka tushgan. Odamlar uni tinchlantirishi kerak. U hammamiz kabi insondir. Ronaldo tushkunlikka tushgan haqidagi xabarlar kunimni butunlay barbod qildi. Xayrli tun. G'arbda Peterson yaxshigina obro'ga ega, xususan u ma'no xaritalari, iymon me'mori va hayotning 12 qoidasi, betartiblikka qarshi vosita kitoblari muallif hisoblanadi.